Barchaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz. 20-aprel hafta kuniga yakshanba, o'rtoqlar, Namangan moshina bozoridan, o'rtoqlar, sizlar uchun Labo narxlarini tanishtirgani yetib keldik, o'rtoqlar. Mana, ko'rib turibsizlar, bozor avjida. O'sha sizlar so'ragan Damas Labo deysizlarmi, заводской deysizlarmi, корейский deysizlarmi, hamma hammasidan chiqqan, do'stlar. Iloji boricha, imkon qadar chiroyli qilib videoni, do'stlar, ikki qism qilmasak bo'lmaydi, o'rtoqlar. Damas Labolarni отдельно video qilaman и, o'rtoqlar, заводской bilan корейский ni отдельно bitta video qilaman, do'stlar. Videoni o'tkazmasdan diqqat bilan tomosha qilib boraversa, hozirgi videorolikimizni birinchi bo'lib заводской labolarimizni e'tiborlarga taqdim etib boraman. Video yoqsa, do'stlar, albatta bittadan layk bosib qo'yasizlar degan umiddamiz, do'stlar, va chiroyli kommentlarda, izohlarda ham yozib qoldirasizlar degan umiddamiz. И, do'stlar, sizlarda ham mabodo shunga o'xshash sotiladigan texnikalar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishlari mumkin. Onlayn reklama qilib beramiz, do'stlar. Bizda, do'stlar, sotish koeffitsiyenti anchagina yuqori. Juda ham ko'p obunachilarimiznikini mana shu bozorda o'zida ham reklama qilib, sotib, ishlarni bitirib beryapmiz. Sizlarda ham sotiladigan texnikalar bo'lsa, shu tepadagi raqamlarga murojaat qilinglar, o'zim chiroyli qilib reklama qilib beraman, do'stlar. И Telegram kanal ham ochganmiz, unga ham o'tib obuna qilib qo'ysanglar, bozorga chiqmagan mashinalarimiz va bozorda реальный sotilgan va qaytgan avtomobillarimizni Telegram kanalimizda kuzatib borishinglar mumkin. Endi, o'rtoqlar, pastga tushib, hozir sizlar so'ragan labolardan imkon qadar chiroyli qilib e'tiborlarga taqdim etib boraveramiz. Albatta bittadan layk bosib ketamiz. Ketdik, o'rtoqlar, videolarimizni boshlayveramiz. Birinchi bo'lib mana заводской, 2022 midaki bu? 2022. 2022 yilda ishlab chiqarilgan, o'rtoqlar, mana 80 заводской. Ming yurgan. 80 ming yo'l yurgan. 80 ming. Краска sichi? Top toza. Top toza. O'rtoqlar, mana 22, 80 ming atrofida yo'l yurgan, top toza labolarimizdan. Le chiroyli qo'yib qo'yishibdi. Xo'p, to'rtta yumshoq balon kalpaklari bor, o'rtoqlar. Endi mana salonlarni ham ko'rsatib qo'yaman, o'rtoqlar. Пятно, рихтовка lar ham yo'q, top toza. Mana, o'rtoqlar, 80 ming kilometr yo'l yurgan mana Labomizni holatini ko'rib turibsizlar, salon holatlari. Ha, ochiq ekan, ha. Mana, o'rtoqlar, taglarini ham ko'rsatib qo'yamiz mana. Zavod turibdi ekan, ha. Gap yo'q. Xo'p, mana choklari. Tagida rezinka bor, tunikasi ham bor, shiklar tagida. Yo'q, tagida Ha, yo'q. tagida yo'q. Yonlarida. Yonlari. Tenti bor, bo'yda. Tenti bor, yig'ishtiriladigandan, ha. O'rtoqlar, tentlari ham bor yig'ishtiriladigan. И metalimiz bor. Benzin, gazga yuradi, muammosi yo'q. Ha? Tayyor tenti bilan ekan. Nechi pul, aka, bu? 7,5 ming? Ya, sal yo'lida qilib ayting. Kelishtiramiz. 7300 kami. 7300 kami bor. Ha, kami bor. Nechi? Naqd variant qilaymiz. Qancha puli borga variantga? 3000 puli bordan boshlaymiz. 3000 puli borga 5-6 oyga Chiqadi. chiqadi. O'rtoqlar, mana 3000 puli borlar ham bexijolat, albatta, Oybek o'z kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga 5-6 oyga mana variantga ham chiqarib beraveramiz и naqqa arzonroq qilib beramiz, a? Beramiz, ha. Naqqa arzonroq qilib beradi. General chiqadimi bu? Chiqadi. O'zimizniki ekan, ha? Ha. Generalni qilib berilaveradi, do'stlar. Hujjatda muammo kamchiligi yo'q. Ma'qul kelsa, telefon raqam? 91. 91 kodi bilan. 350. 350. 40 61. 40 61. Ha, shu nomerlarga, do'stlar, albatta, mana Oybek o'z kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga bozorda ancha yengil qilib beramiz, ha. Ha. Ketdik navbatdagisi. 20 yil. 20, ha, bunisi. O'rtoqlar, 20-yilda ishlab chiqarilgan, bu ham tent bortlariga ruxsati bor. Ha, bor. Qancha yurdi bu, 20? 261 ming. 261 ming yo'l yurgan, tunikalari bo'pti, o'rtoqlar. Tent portlariga ruxsati bor, ha. Mana, o'rtoqlar, buni ham salon holatlarini ko'rishinglar mumkin. Чехол, полик, hamma yog'i joyida. 261 ming yo'l yurgan, mana emulyatorlargacha bor ekan bunda. Ha? Краска sichi? Краска si пятно si bor tagida. Пятно? Ha, mana endi пятно si. Ha, mana shu yerda, o'rtoqlar, пятно si bor deyishyapti. Qolgan joylari top-tozami? Ha, to'g'ri. To'rtta balon yangi, ha? Xo'p. Bunisi nechi pul, aka? 6,5. 6,5 ming? Kami bor. Xo'sh. Bu ham chiqadi 3 ming puli borga. O'rtoqlar, bu ham 3 ming puli borga chiqarib berilaveradi. Bexijolat aloqa chiqarsa, naqqa arzonroq qilib beriladi. Bunisi nechi? Bu 15 ga 16. 15 ga 16. Mana juda ko'pchilik so'rashadi. O'rtoqlar, 15, 16, 17. 18 Labolardan ko'rsatganlarga o'rtoqlar mana 15 ga 16 tayyor mana заводской Labolarimiz. Zigzaglar butunmi? Tiniq. Motor, korobka, muz, ovozi yo'qmi? Tiniq. Kraskasi-chi? Kraskasi bundan bitta o'zi bo'lgan tagida. Пятно? Ha, mana shu yerda ozgina пятно si bor deyapti. Qolgan joylari bemalol tekshirib olishaveradi ustasini olib kelib, ha. O'rtoqlar mana salonlarni ko'ringlar. 265 ming kilometr ko'rsatyapti. Xo'p, tuniki ham yaxshisidan bo'lgan ekan, ha? Ha, yaxshi. Bu yangi bo'lib chiqdi tuniki ham, ha? Hali yuklanmayapti ham shekilli. Yangi toza tunukadan. Yangi, toza tunuka o'rtoqlar mana без uloq ko'ryapsizlar, сплошной tunuka bo'lgan. Mana ramalari ham ko'rishinglar mumkin. Balon gazi 65 talik temir, ha? Benzinga ham Ha, ikkita 30 talikmi? Ha, ikkita 30 talik. Qani, u ada o'rtada ekanda, ha, mana bu joyda o'rtoqlar. Ikkita 30 talik temir gazlari bor. Tent bortiga ruxsati bor, a? Yo'q, bunda yo'q. Bunda yo'q. Qilib beramiz. Qilib berilaveradi, a? O'rtoqlar, tent bortini muammosi yo'q, qilib beraveramiz deyishyapti. Xohlaganlarga tent deganlarga tentini ham qo'shib berilaveradi. Xo'p, general chiqadi bu? Ha, bu o'tkazib olish kerak. Ha, faqat do'stlar o'tkazib olasizlar. Bu ham shu 3000 puli boriga 5-6 oyga o'zaro kelishilgan holatda chiqarib beraveramiz, ha. Xo'p, telefon raqamini endi bitta qaytarib qo'yaylik. 91 91 kodi bilan 350 350 40 61. 40 61. Ha, shu nomerlarga do'stlar albatta Xizmati ham bor, Labo xizmati. Ha, akamiz o'rtoqlar mabodo Damaslaringiz bo'lsa, labo qildirish xizmat kerak bo'lsa, do'stlar, akamiz o'zlari usta, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana shu aytib o'tilgan nomerlarga laboni kesib, laboni deyman, Damasni kesib labo qilish xizmati ham bor akada, bemalol aloqaga. Barterlar bor, Damaslar bo'lsa. Damaslar bo'lsa barter qilaveramiz hammasini. Qilaveramiz, ha. Devorlarga ham bormi? Devoga ham bor, ha. Devoga ham barter qilaveramiz. Barter. Nexia'dan tashqari bu. Ha, Nexia'dan tashqari barter, variant hammasiga chiqaveradi demak. Ha. Bo'ldi, endi telefon raqam bitta yaxshilab qaytarib qo'yaylik, endi eshitmaganlarga. 91 kodi bilan 350 350 40 61. 40 61 raqamiga do'stlar bemalol mana aloqaga chiqaverasiz. Akada doim bo'ladi, bemalol murojaat qilaverasizlar. O'rtoqlar, mana bu tomonda корейский Labo so'ragan obunachilarimizga 2012-yilda ishlab chiqarilgan корейский Labolarimizdan ko'rsatib o'tamiz. Tenti ham bor shekilli aka? Yo'q, tenti yo'q. Tenti yo'q. Lekin manolari bor ekanda, tent tayyor, a? Bitta tent qo'ysak bo'ldi ekanda, a? Tagi o'rtoqlar mana tunuka list ekan shekilli bu. Заводской shu holatda. Xo'p, metan propan, metan propanda ekan, a, заводской propanda. Ramalar butunmi? Aka qancha yurgan bu? 350 ming, 300. 350 ming atrofida yo'l yurdi. Kraskasi-chi? Kraskalar aka? Kraskalar stokada, oldida bo'ldi. Bunaqa страшный удар kaltagi yo'q, a? Zigzaglari butunmi? Svarkalari yo'qmi? O'rtoqlar mana 2012 корейский Labo so'ragan obunachilarimiz diqqatiga. Xo'p. Mashina kamchiligi yo'q, ishga tayyor. Oladi, minadi aka. Nech pul puliga? 7,5 ming bitta. 7,5 ming kami bor. Bozor bo'ldimi? Yo'q, hali bo'lmadi. Hali bozor qilishmadi. Faqat naqdmi yo variant barter ham bormi? Yo'q, faqat naqd. Faqat naqd. O'rtoqlar. Bir oy yetmay qolganiga mol qo'yimni sotib beraman deganlar bo'lsa mana bir oygacha yo'l qo'yib beraveramiz deyapti. Naqdga qancha bitadi aka? 6-6,5 orasi bitib qoladimi naqd puli birga? Bitmaydimi? 6,5 dan tepadami? 6,5 bilan 7 orasida ekanda demak, a? Bo'ldi. General chiqadimi? Generalni bo'ladi. Hujjatda muammo yo'q demak, a? O'rtoqlar general bo'ladi deyapti. Hujjatlarda muammo kamchiligi yo'q. Ma'qul kelsa telefon raqami necha aka? 91lik. 91 kodi bilan 292 292 77 72. 77 72 raqamiga do'stlar Oybek Uz kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga bozorda yengilroq qilib beramiz aka. Bo'ldi. Xo'p, o'rtoqlar, yana bitta koreyskiy labimizdan ko'rsatib o'tamiz. Bu ham 2012-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Hozir buni ham to'liq ma'lumotni egalaridan olib e'tiborlarga taqdim etib boraveramiz. Do'stlar, mana mashinamizning tashqi ko'rinishlari. Ko'ringlarchi. Aka, kraskasi qanaqa buni? Boshida kalta yo'q. Hop. Faqat kraskasi mana shu oldin ozgina bor. Aha, Faqat rangi bu. o'chganiga bo'lgan. Ha, rangi o'chganiga. Rangi o'chganiga kraska qildirib yuborishgan. Zigzag butunmi aka, svarka yo'qmi? Svarkasi hech qayerda yo'q. Hop. Zigzagi butun. Motor, korobka, muz Hamma yo'g'i jim. Jim. Konditsioner ishlayotganmi? Yo'q, faqat konditsioner uzdirib qo'yilgan. Aha. Tenti bor, bor tent. Tenti ham bor. Ruxsatnomasi bor. Koreyskiy tentdan, ha? Aha. O'rtoqlar. Tenti bor. Koreyskiy tentlarigacha bor deyishyapti. Yurgani qancha aka? Yurgan 315 ming. 315 ming kilometr yo'l yurdi o'rtoqlar. Mana salon holatlarini ham ko'rishinglar mumkin. Patologlarga chapishib keladi bo'lgan. Metan propanga yuradi. Ham metan, ham propanda. Ana o'rtoqlar, qishin yozin bir qiynalmas ekanmiz. Ham metan, ham propanda. Ramalar butun aka. Hamma butun. Svarka O'shanga qildirmagan. mana o'rtoqlar. Dehqonchilikmi aka bu? O'zimizniki, ha? O'rtoqlar, ham metan, ham propanda. 2012-yilda ishlab chiqarilgan, 350 ming atrofida yo'l yurgan mana koreyskiy lavolarimiz dehqon akalarimizdan. Nechi pul aka puli? 7 ming so'raymiz. Kami bor. Kami bor. Bozor bo'ldimi? 57 so'rab turishibdi. 5700 ga bermadingiz. 6000 naq bo'lsa berasizmi? Ozgina qo'shsa beramiz. Oltin tepasiga yurganga Yurganga beramiz. beramiz. Hujjatda muammo kamchiligi yo'q. O'zimni nomimda. General chiqadimi? Beraveramiz kerak. General ham bo'laveradi. O'rtoqlar, hujjatda muammo kamchiligi yo'q. 2012 350 ming edi. 15 ming. Ha, 315 ming atrofida yo'l yurgan o'rtoqlar mana koreyskiy bu. Uyda tentlari ham bor. Uni ham qo'shib beramiz, Uni ham shu narxni ichida. Shu narx ichida. Bo'ldi. Telefon raqam 93lik. 93 kodi bilan 400 400 97 97. 97 97 raqamiga do'stlar albatta Oybek o'z kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga bozorda yengil qilib beramiz aka. Faqat naqdmi? Naqdga bo'lsa yaxshi. Variant variantga ham kelishsa bo'ladimi? Naqdga bo'lsa sotamiz. Bir misol uchun bir 4 ming puli bor, qolganini bir 2 oyga, 3 oyga yetmay qolganiga. Yo'q, faqat naqdga. Faqat naqd, ha? Barter ham chiqmaydi devolaga. Bo'ldi. Do'stlar, faqat naqd puli borlar aloqaga chiqasizlar. Bo'ladigani shu 6 dan tepasiga yurganga qilib beramiz. Bo'ldi. O'rtoqlar, mana bu tomonda yana bitta koreyskiy so'ragan obunachilarimizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan koreyskiy labolarimizni ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, motorlari qanaqa amaki buni? Motor Zuber baquvvat. Yaxshimi? Motor korobka, Injektor, hech qanaqa moz nimasi korobka, yo'q. ovoz yo'qmi? Yo'q, yo'q. Kraskasi qanaqa? Kraska spetmi o'zi bu ayda bu ayda. Xo'p, страшный удар kaltaklar yo'q. Yo'q, yo'q. Qancha yurdi? Yurgani 7600, 7000 u ozroq. Tablo almashgan ekan. Ha, tablo almashgan. Ha, bo'ldi. O'rtoqlar, tablo zigzag qanaqa, butunmi? Butun, butun. Svarkalari yo'qmi? Yo'q, ko'ringchi. Ramalar butun ha? Ha, bemalol. Bitta mashina ko'rsatib qo'y o'rtoqlar, mana koreyskini o'rtoqlar, zigzagini ham bitta ko'ringlar o'rtoqlar, mana. O'rtoqlar, pechat turibdi ekan. Xo'p, страшный удар kaltagi yo'q, ha? Balonlari o'rtoqlar, mana ko'ringlarchi, salon holati. Va konditsioner ishlayaptimi amaki? Konditsioner yo'q. Olib qo'yilganmi? Qo'yilgan. Ha, bo'ldi. Konditsioner ishlamayapti. Metan, propan? Metan, propan ikkalasi ham. Ikkalasi ham? Ko'taveradi. Ha, xohlasa metan, xohlasa propan. O'rtoqlar, mana rama holatlarini ham ko'rishinglar mumkin. Ham yangi akkumulyator. Akkumulyatorni ham yangi bosdingiz. O'rtoqlar, mana koreyskiy tentlari bilan o'rtoqlar, mana ko'ringlarchi, xonalari, taglari. Mana o'rtoqlar, ham metan, ham propan o'rtoqlar mana. Oo, gap bo'lishi mumkin emas. Endi koreyskiyni o'rtoqlar ishqibozi o'zi bor, boshqa o'rni mana. Zapaskalarimizgacha bor ekan. Eng asosiysi dehqon akalarimiz ekan o'rtoqlar. Endi narxini ancha qimmatroq aytib qo'yishlari mumkin. Endi hozir bilamiz qani. Amaki nechi pul? 7000. Kami bormi? Ozgina kam bor 7000. Bozor nechi pul qildi? Bozor bo'lyapti. Bermaganingiz qancha bo'ldi? Hozir bo'ladi. 5,5 deyapti. Ha, 5,5. Ha. Qarang. Variant barter bormi? Yo'q, varianti yo'q. Faqat naqqa sotasiz? Variantga ko'proq qaytishdi, variantga. Bo'lmaydi. Ha. Bo'ldi. Faqat naqqa sotamiz. Ha? Yetmay qolganiga bir 1-2 oyga bormi iloji? Yo'q, naqdga sotamiz. Faqat bittada sanashga. O'shanga zarur, o'shancha sotamiz. Ha, bo'ldi, tushunarli. Xo'p, qarang, bir 6-6,5 orasi bitib qolmaydimi? Naqd puli borga Bitib qoladi. bitadimi? Bo'ldi. 6-6,5 orasi kelishtirib beramiz deysizlar. Hujjatda muammo kamchilik yo'q. O'zingiz nomingizdami? General qilib beraverasiz? Pul olganman, o'zim qilib beraman. General qilib beraverasizmi? Ha? Generali? Yo'q, egasidan so'raymiz. Qilib bersa qilib beradi. Ha, bo'ldi. Hujjatda muammo yo'q, ha? Yo'q, muammo yo'q. Bo'ldi. Manzilingiz qayda? Sizniki manzil? Manzil uchida. 3 tumanda. Bo'ldi. Telefon raqamingiz 93lik. 93lik 443 443 32 32 55. Ha, shu nomerlarga do'stlar bexijolat mana Oybek Uz kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga bozorda yengilroq qilib beramiz amaki. Mayli, gap yo'q, kelishamiz. Bo'ldi. Xohlagan ustasini olib kelib minib, ko'rib, tekshirib olaveradi, a? Ko'rsa tushaveradi. Unaqa problemasi yo'q. Bo'ldi. Amaki bozoringiz bersin, salomat bo'ling. Xudo xohlasa aloqaga chiqishadi. Hop. Xo'sh, o'rtoqlar, bu tomonda yana bitta корейский, o'rtoqlar, sizlar uchun 2014-yilda ishlab chiqarilgan, ishga tayyordan, a? Aybi kamchiliklari yo'q. Motor, коробка, мост, краска lari top-toza. Zigzaglar butunmi? Tenti ham bormi? Tenti bor, beramiz. Tenti ham bor, корейский tент, a? Ha, narigindanmi? Ha, tenti bor ekan, lekin qo'shib beramiz deyishyapti o'rtoqlar. Mana yurgani qancha bo'ldi? 364 ming yo'l yurgan 2014 корейский Labomiz, mana ko'ringlarchi qiziqqanlarga. Bugun o'rtoqlar корейский larimiz yaxshi bozorga zo'r chiqibdi mana. Xo'p. Mana ramalarni ham bir qator ko'rsatib qo'yaman o'rtoqlar. Корейский ni endi ish quvvasi bor. O'rtoqlar, mana taglari tunikalar bo'lgan. Metanimiz и propanimiz. Ham metan, ham propanda mashinamiz. Ko'rib turibsizlar, ortidan umumiy ko'rinishlar. Xo'p, aka, nechi pul bu? 7,5 ming. Kami bormi? Xo'p, faqat naqd. Variant, barter? Variant ham qilib beramiz. Variant qancha puli bor ekan? 3-4 ming puli bor ekan. Mana shu yerda ozgina пятно, mana kirgan joyi bor ekan, do'stlar, qolgan joylari yaxshi. Xo'p, 3-4 ming puli bor ekan. Necha oygacha qilib bera olamiz variant? 4 oy uzoq, a? O'rtoqlar, uzog'i 4 oygacha mana variantga qilib beraveramiz deyishyapti mana корейский Labomizni ham. Barter ham bor a? Devolarga bormi? Devoga barter qilaveramiz, a? O'rtoqlar, Devoga barteri ham bor ekan. Ham variant, barter kelishaveramiz deyishyapti. Naqqa qancha atrofida yetib qoladi? Bo'lar ya. Bo'ldi, o'rtoqlar, bo'lar 7000 dollar naq sanaganga beramiz deyishyapti. Kelasizlar, ustangizni olib kelib minib, ko'rib, tekshirib, yoqsa, mana tepasida turib baraka qilib bo'laversa, injektor motor, konditsionerlar ishlayotganmi? Konditsionerlargacha ishlaydi deyishyapti do'stlar mana. Qiziqqanlar bo'lsa, telefon raqam 91 91 kodi bilan 366 366 67 67 22. 22. Ha, shu nomerlarga do'stlar mana aloqaga chiqaverasizlar. Ha, General chiqadi? Yo, o'tkazib olish kerakmi? O'tkazib beramiz general. General. Yo'q, generalni 2 yil qolgan, shuni o'tkazib beramiz. Ha, 2 yilligini o'tkazib beraveramiz. Ha, bo'ldi. 2 yilgacha o'zi generalni bor ekan do'stlar. Xo'p, yaxshi. Xo'p, buni ham qo'shib ketaveraylikmi? Nechi yili buni yili? 2018. Ha, 18 o'rtoqlar, mana yili yangirog'idan so'ragan obunachilarimiz juda ham ko'p so'rashyapti mana kommentariyada o'rtoqlar, mana sizlar uchun 2018-yilda ishlab chiqarilgan mana корейский Labolarimizni ko'rsatib o'tamiz. Aka, qancha yurdi bu? 324 ming yurgan. 324 ming yo'l yurgan, краска lari-chi? Краска si aytib-aytib пятно bor. 20%. Пятно si bor xolos, ha? Xo'p, led chiroqlargacha qo'yib qo'yilgan ekan, ha? Led chiroqlar bor. Minamizda tag'lab qo'yilgan. Zigzaglar butun. Сварка yorug'lari yo'q, ha? Краска si yo'q. Motor, коробка, мост, Zo'r. ayb kamchiligi yo'q, ha? Mana o'rtoqlar salonlari. Yurgani 324 ming atrofida yo'l yurgan корейский Labomiz mana salon holatlari. Magnitofon, kolonka, emulyatorlargacha bor ekan, ha? Ham metan, ham propan shekilda. Ham metan, ham propan. Ha, o'rtoqlar. Yomg'irdacha ana bo'lib ketdi. Ham metan, ham propanda o'rtoqlar, mana. Xo'p, корейский tentlari bilan, ha? O'rtoqlar, mana корейский tentlari bilan mana ko'ringlarchi. Tagi o'rtoqlar mana tunukalari bo'lgan, ko'rib turibsizlar. Ham metan, ham propanda o'rtoqlar, mana tagidan ko'rsatib qo'yay. Yaxshi, mashinada kamchilik yo'q, ishga tayyor aka. Xudo xohlasa. Oladi, minadi aka. Konditsioner ham ishlayaptimi buni? Konditsionerlargacha ishlaydi deyishyapti o'rtoqlar. Nechi pul aka? Buni 8 ming ozgina o'tib beramiz. 8 ming ozmoz kami bor. Variant barteri bormi? Yo'q, naqdga. Faqat naqdga. Faqat do'stlar, naqd puli borlar aloqaga chiqasizlar. Shu 8 mingdan ozmoz kelishtirib beramiz deyishyapti. Hujjatda muammo kamchiligi yo'q. Генеральный оформление Beramiz. bo'ladi aka. Bo'ldi. Telefon raqam 88 88 kodi bilan 375 375 24 24. 24 24. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Ha? Biridan bor yana bitta oltisi bor. Ha, bo'ldi aka hozir. Hozir berib yubordim. Ha, sotdingizmi уже? Ha. Bo'ldi. Hozir Sizga bir og'iz gapingiz sizdan chiqqanga o'ta qulay. 100, 50, 60 Obunachilarga ozroq berdingmi? arzon berib yuboraveraman. ana, bo'ldi gap yo'q. OBdan chiqdim desa bo'ldi, 120 aytdi. Bo'ldi. Hoji aka hozir отдельно kelaman hozir. Mana shu koreyskiy bilan заводской ni hozir отдельно video qilayotgandim. Shuni ha, shuni olay Damas Labolarga kelaman ha, отдельно. Ha, boshqacha video qilamiz. Chiroyli chiqadi. Superdan qilamiz. Ha, originaldan qilamiz. Originallari ham borda mana boshlaydi. Bo'ldi, hozir kelaman ha. Xo'p, xo'p. Aka bozoringiz bersa, xudo xolasa aloqaga chiqishadi. Do'stlar mana, ko'rdinglar mana koreyskiylar bu. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Ketdik endi videoni uzmasdan bir qator ko'rsatib boraveraylik. Akalar labo sizlardami? Ko'rsak bo'ladimi aka? Заводскойmi bu? Necha yili? 23. Ha? Заводской. Tayyor ekan aka. O'rtoqlar mana заводской 23 tayyordan so'ragan ekan. Necha kilometr yurdi? 37 ming. Dehqonchilikmi aka? Tirikchilik. Ha, bo'ldi, tushunarli. Xo'p, kraskalari toza aka? Xo'p, o'rtoqlar mana kraskalari toza. Unaqa ko'p ham yurmabdi. Tayyor qilib qo'yishibdi akalarimiz. Mana ko'ringlarchi, chexol, polik, hamma yog'i bo'lgan o'rtoqlar mana. Ko'ringlar. 37 ming kilometr yo'l yurgan заводской 23 labolarimizdan. Xo'p, tentlarni ham ko'rib turibsizlar. Yangi tent. Tunikalari ham yo'q. Bitta rezinka tashlab olamiz ekan. Yonlari tunika bo'pti, tagiga bitta rezinka kam ekan xolos. Xo'p, gazlar o'rnagan mana. Xo'sh, hozir pulini bilamiz. Akalar. Aka nechi pul deyapsiz? 7800 vatlik kam bor. 7800 kamaytirib berilamiz. Faqat naqdmi? Variant barter? 1-2 oy variant bo'lsa. 1-2 oy yetmay qolganiga o'zaro kelishsak bo'laveradi, ha? Devorlarga barter bormi? Labo bo'lsa kelishaveramiz. Qarang, eskiroq labosi bo'lsa, barter qilaveramiz. Yangilab olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, o'rtoqlar mana eskiroq labongiz bo'lsa, mana yangi tayyordan beraman deganlar. 37 ming kilometr yurgan 2023, ha? Bo'ldi. Faqat naqdga arzonroq qilib beramiz aka. Ha, naqdga kelishtirib beramiz. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 94lik. 94lik, hop. 132 132 62 62 32. 32. Shu nomerlarga do'stlar albatta Oybek Uz kanalidan ko'rib keldik deganlarga bozorda yengilroq qilib beramiz aka. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin, salomat bo'ling, xudo xolasa telefon qilishadi. Do'stlar mana заводской so'raganlarga aloqaga chiqaverasizlar. Bunisi-chi? Sizlardanmi aka? Sotamizmi buni ham? Necha yili? 19. O'rtoqlar mana Bortlisdan so'raganlarga 2019-yilda ishlab chiqarilgan bunisini ham ko'ringlarchi. Kraskasi tozami? Qaytida? Petno. Bunaqa strashni udar kalta yo'qmi? Rasmlarigacha bor. Rasmlarigacha bor. Qancha yurdi bu 19? 162 ming yo'l yurgan o'rtoqlar mana. Заводской labolarimizdan ko'rsatib o'tamiz. Xo'sh, mana salon holatlari, chexol, polik, hamma yog'i bo'lgan. 162 ming kilometr yo'l yurgan mana labomiz. Ko'rib turibsizlar, mana bunaqa bo'tkali. Xo'p, mana ishlarini ham ko'rsatib qo'yamiz. Bitta halidan bosib olsanglar bo'ldi o'rtoqlar mana. Tayyor sutli mahsulotlar tashiysizlarmi, marojna tashiysizlarmi, hammasi qilsanglar o'zinglarga mos olsanglar bo'ladi. Gazdan qo'yib qo'yishgan o'rtoqlar. Tayyor. Benzin gazga yursa kerak menimcha. Xo'p, necha pul ekan hozir pulini bilaylikchi. Aka necha pul deyapsiz buni? 6700 kami bor. Bozor bo'ldimi? Hali bozor bo'lmadi, rost mana. Variant barter chiqadimi? Faqat naqdga. Xo'p, 6700 bo'lsa, oltdan tushadimi aka naqdga? Tepadami? Olti atrofida bitib qoladimi? Telefon qilasizlar, bo'ldi. Hujjatlarda muammo yo'q. Generalniy оформление faqat o'tkazib olish kerak. Xohlagan ustasini olib kelib minib ko'rib tekshirib olaveradi aka. Bo'ldi. Telefon raqam 93 kodi bilan 494 88 38. Shu nomerlarga do'stlar albatta Oybek Uz kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga bozordan yengilroq qilib beramiz aka naqqa. Bo'ldi. Do'stlar mana ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar mana bo'tkalisidan so'raganligi. Xo'p, yaxshi, ketdik. Navbatdagi Labolarimizga o'tib boraveramiz, o'rtoqlar. Labo juda juda ko'p. Hozir bundan keyingi videolarimizda, o'rtoqlar, Damas Labolardan отдельный video qilamiz. Bu yoqda, o'rtoqlar, asosan заводской, корейский, mana bu холодильник emasmikin? Aka, sizdami bu? Ha, ag'dami? Aha, bo'ldi. Mana bu kimdan ekan bunisi? Sizdami, aka, ko'rsak bo'laveradimi? Nechi yili buni? 2009. Damaslar bu, ha? Xo'p, bu Izotermiz xolos, yo холодильник ham bormi? Yo'q, izotermiz. Izotermiz 2009, o'rtoqlar, mana Damaslar ham bir qo'shib ketaveraylik. Endi mana bunaqa bo'tkalisidan so'raganlarga. Aka, motor, коробка moslari yaxshi? Ramalar usulini bo'lgan, ha? Mana, o'rtoqlar, ko'ringlarchi, salonlarni ham bir qator ko'rsatib ketsin. Mana. Motor, коробка moslari yaxshi, aka. Zigzagi butunmi? Zigzaglari but butun deyishyapti, o'rtoqlar. Metanda? Benzin, metan. Xo'p, bo'ldi. Mana shu будкасini ochib ko'rsak bo'ladimi? Ichini bir ko'rsatib qo'yaylik. Bitta холодильник qo'yib qo'ysak bo'ldi ekanda bunga. O'rtoqlar, mana. Shularni ham ko'rishinglar mumkin. Yonida ham eshigi bor ekan. Mana, ko'ringlar, bitta холодильник qo'yib qo'ysanglar bo'ldi. Sut mahsulotlari, мороженое tashurasizlar, o'rtoqlar. Tayyor ekan. Nechi pul, aka, bu? 6000. 6000 dollar kami bor. Faqat naqdmi? Variant, barter iloji yo'qmi? Bo'ldi. Faqat, do'stlar, naqd puli borlar aloqa chiqarsa, hop, bir 5 5,5 orasida bitib qoladimi? Kelishamiz. Kelishtirib beramiz. General chiqadimi? Generali bo'ladi, a? Generali bo'ladi, do'stlar. Hujjatda muammo kamchilik yo'q. Ma'qul kelsa, telefon raqam 93lik. 93 kodi bilan 400 173 173 00 74. 00 74. 74, a? Shu nomerlarga, do'stlar, bexijolat xohlagan ustangizni olib kelib, minib, ko'rib, tekshirib, yoqsa, mana tepasida turib baraka qilib bo'laversa, albatta. 2 oy bo'ldi motor. Ha, motor 2 oy bo'ldi remont bo'lganiga. Bo'ldi. Ma'qul kelsa, Oybek uz kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga bozordan yengil qilib beramiz, aka. Bo'ldi. Aka, bozoringiz bersin, salomat bo'ling. Xudo xohlasa aloqaga chiqishadi. Jiyan, qalaysan? Nimaga? Hozir kelaman. Damaslar bilan отдельный video qilamiz, a? Hozir kelaman. Kesinlar. Assalomu alaykum. Hormanglar. Salomat bo'linglar. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlar? Rahmat. Yangiliklar bormi? Bo'ldi. Hozir kelaman. Damaslar ularga отдельный video qilyapman. Hozir shu заводской bilan bitta корейский ni so'raganlar bor shuni. Birinchiga tushsangiz bo'ladi. Yo'q, uni отдельный qilamiz-da. Отдельный faqat Damaslarni ko'rsatamiz keyingi videoda. Hozir kelaman, aka. Xo'p, заводской, o'rtoqlar, mana shu yerda bitta ko'raylikchi, yili yangiroqlardan bitta sizdan ham bitta ko'rsatib qo'yaylik. Xo'sh. Так, hoji aka, nechta bor? To'rtta. To'rtta. Nechi nechilar bor? 23. 23. Qancha yurgan? 16 ming yurgan. 23, 16 ming yo'l yurgan. Top toza, tayyor. Tayyor. Tent portlari ham bormi? Beraveramiz. Qilib beraveramiz, a? Nechi pul deyapsiz? 7800 dan tushib beramiz. 7800 dan tushib beramiz. Variant ham bor, a? Bor. Nechi pul puli borga chiqadi? 5-4 ming bo'lsa chiqaveradi. 5 ming, 4 ming puli borlar ham, do'stlar, bexijolat aloqaga chiqaversa, yili eskiroq Labosi bo'lsa, yangilab olmoqchiman deganlarga. Bo'laveradi. Bor, a, barter? Ha, barter bor. Laboga barter bor. Xo'p, nargis nechi? 25 uzun tegmagan. 25. Bu gaz ham o'rnamayapti hali. Ha, o'rnaganmi? Tunukalari bo'pti, a? O'rtoqlar, mana 25, tunuka o'rnagan, gaz bor. Tunuka ham ko'rib turibsizlar, yaxshisidan bo'lgan. Necha kilometr yurdi ekan, bir qiziqishga bir ko'rib qo'yaylikchi, o'rtoqlar. 61 kilometr yo'l yuribdi. Qoyilmisizlar, 25. Hoji aka, nechi pul 25? 8300. Xo'p. Buni ham chiqarib beraveramiz, a? Chiqarib beraveramiz. O'rtoqlar, 8300 kelishtirib beriladi. Naq arzonroq qilib beramiz, a? Ha, pulni ko'tarib kelsa bo'ldi. Bo'ldi, naq arzonroq qilib beriladi. Keyingisi. Xo'p. Mana будка miz bor, 23. Будка li, o'rtoqlar, mana будка li so'raganligi 23, a? Qancha yurgan bu? 68. 23, 68 ming yo'l yurgan, o'rtoqlar, mana tayyor будка lidan so'raganlarga mana bunisini ham ko'rishinglar mumkin. Toza bu, ha, hoji aka? Ha, краска si yo'q, toza. Toza. Mana, o'rtoqlar, ichlarini ham ko'rsatib qo'yay, keyin hozir hoji akaning telefon nomerlarini ham qo'yib ko'rsatib o'tib ketaman. Archa bolalargacha qo'yib qo'yishibsizlar. И mana будка larni ham ko'rishinglar mumkin. Mana будка larning ichi. Bu balandroq ham ekan mancha. Tagi listlar. Xo'p, gazlarimiz Ye, bu propanda ekan, o'rtoqlar. Ha, sandiqchalarimiz bor mana. Bu propanda ekan, hoji aka bu. Propanda ekan. Nechi pul bu? Buni 8 mingdan tushib beramiz. Buni 8 mingdan tushib beramiz, a? Xo'p, bu ham shu 4 ming, 5 ming puli bor ekan, buni ham Beraveramiz. necha oygacha? 5-6 oy? Ha, kelishamiz. 5-6 oygacha variantga ham chiqarib beraveramiz. Bunisi ham sizlardan? Ha, bu 24. 24 qancha yurdi? 20 ming. 24, 20 ming yo'l yurgan, tayyor bu ham. Tayyor, ha. Gaz, tunika, chexol, polik bo'lgan, a? Ha, gezi ham bor. Mana o'rtoqlar. Tunika ham shu yaxshisidan bo'lgan ekan. Mana salon holatlari. Mana. Xo'p. Narxi nechi pul bunisi? Buni 8 mingdan tushib beramiz. Buni 8 mingdan tushib beriladi, o'rtoqlar. Hoji akada doim bo'ladi. Yili yangi nima deydi, labolar kerak bo'lsa, variantga, barterga kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Doim, ha? Xo'p, telefon raqamini endi bitta ayting. 90 90 740 740 65 65 66. 66 raqamiga do'stlar albatta Oybek uz kanalidan ko'rib chiqdik deganlarga bozordan ancha arzon qilib beramiz aka. Do'stlar, mana ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar mana. Labo doim bo'ladi hoji akada har xilidan.